Assalomu alaykum dostlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh, dostlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan Free LTC saytidan navbatdagi ishlagan pulimizni chiqarib olib ko'ramiz dostlar. I bu sayt qanaqa sayt ekanligini bilmaydiganlar uchun kanalimizda to'liq video mavjud dostlar. Ya'ni mana Free LTC saytidan birinchi pul chiqarish degan videoni ko'rsanglar, buni polni tushunib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bu sayt haqidagi 3-chi videoyimiz, ya'ni 3-chi marta, yo'q, 2-chi marta pul chiqarib ko'ramiz do'stlar saytdan do'stlar. Shunaqa. Birinchi chiqargan paytimizda saytdagi minimal chiqarib olish summa 250 ming satoshi edi, adashmasam. Hozir uji 500 ming satoshiga ko'tarishgan. Shuning uchun hozir xudo xolasa sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. I yana qisqacha ma'lumot berib o'taman. Bu saytda biz sarmoyasiz turli ishlar bajarib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bular juda ham oddiy. Ya'ni birinchi ready to claim degan joyga kiradigan bo'lsak, saytda har soatda Litecoin ishlaymiz. Ya'ni mana kiramiz. Bu yerda captcha chiqadi, mana ko'ryapsizlar. Mana shu captchani terishimiz kerak bo'ladi bo'sh yo'lakka mana. N U deydi 6 Z W 7. Teramiz va bu yerda mana ready to claim tugmasi chiqdi. Ustiga bosamiz. Incorrect captcha. Ha, captchani xato terib qo'yibman. Okay. Hozir yana teramiz. Claim bosamiz. I vse mana. 398 litoshi bizga berildi do'stlar. Bu birinchi bo'limida, ya'ni har soatda bir marta kirib, bu bo'limdan Litecoin yig'ishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi bo'lim Survey degan bo'limda men umuman zadaniyalarni bajarib ko'rmadim. Tech Survey bo'zadigan bo'lsak, bu yerda zadaniyalar bor. Lekin do'stlar, to'g'risini aytaman, men bajarib ko'rmadim bundan. Bundan bajarish qanaqa bo'lishini ham bilmayman. Short links bo'limiga kiradigan bo'lsak, bu yerda ham turli zadaniyalar mavjud. Ya'ni silkalar ustiga bosib, nima qilib Litecoin ishlashimiz mumkin bo'ladi. Narxlari har xil, mana ko'ryapsizlar. 938 litoshi berilar ekan, masalan, mana shu Cash Earn degan visit bosib, hozir ishlab ko'ramiz do'stlar bunga ham. Ana kirdi ichiga. 10 soniya kutar ekanmiz bu yerda, mana ko'ryapsizlar. Zagruzka ketyapti. E'tibor beringlar do'stlar, mana vaqt ketyapti. Mana shu vaqt tugamaguniga qadar shu bo'limda bo'lib turishimiz kerak bo'ladi. Vaqt tugagandan keyin click here to continue degan yozuv chiqdi. Ustiga bir marta bosamiz va keyingi bo'limga o'tkazib yuboradi bizni, mana ko'ryapsizlar. Bu yerda captchani teramiz, ya'ni robot, ya'ni biz robot emasligimizni tasdiqlaymiz. Captchani terdik. Click here to continue deyapti. Ustiga bosamiz va yana keyingi bo'limga o'tkazib yuboradi. Ya'ni 3ta bo'lim bor. Birinchi bo'limda 10 soniya, ikkinchi bo'limda vabshe kutmaymiz, 3-chi bo'limda 20 soniya kutishimiz kerak bo'ladi, mana ko'ryapsizlar. Bular nimadan ishlaydi desanglar, akalar, mana reklamalarni ko'ryapsizlar. Mana shu reklamalardan ishlaydi. Ya'ni siz ko'rganingiz uchun bularga pul tushadi. O'sha tushgan pulni ma'lum bir foizini sizlarga, ya'ni bizga beradi do'stlar. Vaqt tugagandan keyin pastda yozuv chiqadi, get link. Bosamiz ustiga. Bo'ldi, adashmasam, mana 938 litoshi berildi. Xuddi shu tariqa qolgan reklamalarni ham ko'rib, saytda sarmoyasiz Litecoin ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu 2-chi bo'lim. Keyin games degan bo'limga kiradigan bo'lsak, dice bo'limi bor. Bu bo'limni bilsanglar kerak. Ya'ni NVT rejimi. Roll bosamiz, yutkazdik. Yana yutkazdik. Yana yutkazdik i yutdik. Bo'ldi, vse. Mana shunaqa bu bo'limi. Bu bo'limda ishlashni tavsiya etmayman, chunki bu bo'limda yutishdan ko'ra yutkazish ko'proq do'stlar. Keyin akalar, chap tarafta mana challenges degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerda turli challenge'lar bor. Ya'ni siz 20 ta short links ko'rsanglar, sizga 500 litoshi bonus tariqasida beriladi. Qo'shimcha agarda bitta zadaniya bajarsanglar, sizlarga 10 ming litoshi berilar ekan. Ya'ni survey degan bo'limdan bitta zadaniya bajarilsa, faucet, ya'ni kran bo'limidan 20 marta foydalansanglar, 200 satoshi bonus tariqasida beriladi. Keyin agarda saytga
10 ta, 20 ta, 50 ta referral chaqiradigan bo'lsanglar, unga ham bonus beradi qanchadir miqdorda. Mana shu joydan claim qilib olishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Shunaqa. Keyin saytda referrals degan bo'limga kiradigan bo'lsak, saytda referralni programma ham mavjud, do'stlar. Mana shu joyda referralni silkangiz orqali saytga odamlarni taklif qilib, taklif qilgan odamlaringiz daromadidan 10% dan ishlashingiz mumkin bo'ladi. Masalan, siz taklif qilgan odam saytda 1000 litochi ishlasa, sizga avtomatik tarzda 100 litochi tashlab beriladi. Ularni cho'ntagidan olib sizga bermaydi, sayt o'z cho'ntagidan to'laydi. Shu esingizdan chiqmasin. Shunaqa. Endi wallet bo'limiga kiramiz. Hisobimizda 694 ming litochi bor. Buni hozir chiqarib olamiz. Withdraw bo'limiga o'tamiz. Summani yozamiz. Bu yerga Litecoin kashlogimiz manzilini yozishimiz kerak bo'ladi. Men do'stlar Free Litecoin saytidagi kashlogimga chiqaraman. Nimaga desanglar do'stlar, bu bo'lim bu saytda kashlogingizda pul saqlaganingiz uchun ham foiz beriladi, ya'ni saqlab turganingiz uchun ham. Shunaqa. Depozit bo'limiga o'tadigan bo'lsak, mana depozit bo'limidan kashlogimiz manzilini ko'chirib olamiz va bu yerga yozamiz. Keyin withdraw LTC tugmasini bosib, pulimizni chiqarishga qo'yamiz. Your withdrawal request is being mana pendingda turibdi. Xudo xolasa albatta pul tushib kelishi bilan buni screenshoti Telegram kanalimizda chiqadi. Oldin chiqarganman, mana ko'ryapsizlar. 518 ming litochi pul tushib kelgan 100%. Hozir ham to'laydi deb o'ylayman, do'stlar. Shunaqa. Free Litecoin saytiga keladigan bo'lsak, mana earn degan bo'limiga o'tadigan bo'lsak, do'stlar, mana e'tibor beringlar. 005 Litecoin'dan boshlanadi. Ya'ni masalan, sizlar kashlogingizda 005 Litecoin saqlaydigan bo'lsangiz, kuniga mana shuncha Litecoin ustiga qo'shilib boriladi. Shunaqa. To'g'ri, bu katta summa emas, lekin oz bo'lsa ham foyda, do'stlar. Shunaqa. Keyin bu bo'limda, bu saytning o'zida ham Litecoin yig'ishingiz mumkin. Mana har soatda 496 litoshidan beriladi mana. Bu yerga captchani teramiz. LKAA rol bosamiz. E mana 496 Litecoin berildi, do'stlar. Bu ham dahshat sayt. Juda ham ko'p vaqtlardan beri ishlab to'lab kelayotgan saytlardan biri hisoblanadi. Bu saytni ham sizlarga tavsiya etardim. Buni ham manzili video ostida bo'ladi. Xohlovchilar bo'lsa kirib, bemalol sarmoyasiz Litecoin ishlashlari mumkin, do'stlar. Shuning bilan bugungi hozirgi roligimizni yakunlaymiz. Proyekt to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doim gidek. Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr, do'stlar. Katta rahmat.